Assalomu alaykum. Bilevrus kanaliga xush kelibsiz. Do'stlar, agarda siz kanalimizda mehmon bo'lsangiz, unda obuna bo'lishni unutmang. Eriga ozor beradigan ayollar ming afsuski kunimizda uchrab turibdi. Ayollar er haqqi degan narsani unutib qo'yishgan. Ilgari onalarimiz er ko'ziga tik qaramagan, hozirgi kunda esa ayollarni ko'p qismi erlariga baland ovozda gapiradi. Hatto qo'l ko'targan holatlarga ham guvoh bo'lamiz. Endi aytishingiz mumkin, hozirgi erkaklar ham erkaklik farzini unutgan deb. Bu gapingiz ham to'g'ri, ammo yaxshi erga zulm qiladigan ayollar ham kam emas. Bugungi mavzu shu haqida bo'ladi. Hurmatli obunachilarimiz va kanalimiz mehmonlari, kanalimiz rivojlanishi uchun foydali qisqa bir tabobat xizmatlarini eslatib o'tishga majburmiz. To'g'ri tushunganingiz uchun rahmat. Atiga 2 oy muddatda hayotingizni o'zgartiring. Farzandingiz yoki o'zingizda gijja muammosimi, umurtqa pog'onangiz qiyshiqmi, quloq yaxshi eshitmaydimi, tabiiy semirmoqchimisiz yoki ozmoqchimisiz, bo'yingiz past va uni o'stirmoqchimisiz, kal va soqolsiz yurish joningizga tegdimi, qorin kattalashib ketdimi, tezda yo'qotib press chiqarmoqchimisiz? Shu raqamlar orqali biz bilan bog'laning yoki Telegram, Imo, WhatsAppda yozing. Qaysi bir ayol dedilar payg'ambarimiz alayhissalom. Eriga tilida ozor beradigan bo'lsa, Alloh subhanahu va taolo bu ayolni tilini 70 gaz qilib. Eng kamida 42 metr bo'ladi 70 gazi. Bo'ynilariga aylantirib osib qo'yadi qiyomat kuni dedilar. Bu til hammasida bor. Shuning uchun qizlarimizga o tilini tiygin. Ering nohaq bo'lsa ham, jag'ing tiyib turgin, soqov bo'lgin. Og'zingga tosh yutib yurgin degan gapni o'rgataylik. Nima uchun desa, men haq ekanman, gapirishim kerak ekan deb og'ziga ega bo'la olmasdan ayrim bir gaplarni gapirib, erni ko'ynini ranjitib qo'yadigan bo'lsa, bu qizni boshiga keladigan baloshi. Bu hadisni mana yana bitta hadis bilan kengaytiramiz. Salmon Farsi radhiyallohu ta'ala anhu aytadilar. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam huzurlariga Fatima radhiyallohu ta'ala anha keldilar. Bu boshqa hikoya. Falamma nazarat ilayhi dam'at aynahu va taghayyara lawnaha. Fatima onamiz payg'ambarimiz alayhi salomga qaraboq ranglari o'zgarib, ko'zlari yoshga to'ldi. Payg'ambarimiz alayhisolatu vassallam aytdilarki, "Maliki ya binti, ey qizim, senga nima bo'ldi?" dedilar. "Qolat ya Rasululloh, kana bayni va bayna aliyin fil darihati mazahun va nash'un min al-kalam." "Ya Rasululloh," dedilar Fatima onamiz radhiyallohu ta'ala anha. "Bu kecha men bilan Ali'ni o'rtasida hazil-hazil bo'lib, gap o'qotish ish bo'ldi. Bir-birimiz bilan gaplashib, hazillashib, bir-birimizga gap otadigan bo'ldik. Ghaliba aliyun bi kalimatin kharajat min fi. Meni og'zimdan chiqqan gapga Ali'ni achchig'i kelib qoldi. Fatima onamiz gapda Hazrat Ali'ni ustidan ustun kelib mosq qo'yibdilar. Ba'zi bir gaplarda. Shunda Hazrat Ali'ni hazilni tagizil degandek achchiqlari chiqib qo'yadi. Alamma ra'aytu aliyan qad qadiba nadamtu va qamamtu faqultu lahu ya habibi irdi anni va tuftu hawlahu sab'a marratin hatta radi anni va dhahika fi wajhi ma'a ridha va ana kha'ina kha'ifatun min rabbi. Fatima onamiz aytadilar, Ali radhiyallohu ta'ala anhuni meni gapimdan keyin xafa bo'lib qolganlarini ko'rib, qo'rqib, g'amga tushib, atrofida 7 marta aylanib, "Ey suyuligim, mendan rozi bo'ling" deb kechirim so'radim. Bu gapni men shu darajada tahrirladimki, hatto Ali samimiy meni yuzimga kulib qarab, "Men roziman" degancha shu gapni gapirdim, roziligini oldim. Lekin men qo'rqamanki Parvardigorimdan, "Eringni nima uchun ranjitding desa nima deyman" degan gap meni qo'rqitdi, shuning uchun huzuringizda turibman dedilar. Erini so'kdi yo bu kishi. Atig'ini chiqargani yo'q.
Nihoyatda hazil-hazilning ichida bitta navob gap o'tdi o'ylanmasdan. Shu bir hazilga bu kishini tabiatlari buzildi. A bizlarda qancha gaplar o'tadi? Shuncha gaplar o'tgandan keyin yana biz kimni tarafini olamiz? Ha, deydi-da. Shuncha ish qilsa demaydimi deb yana qizimiz tarafini olamiz. To'g'rimi? Deya olmas ekan-da. Hazildagi shu ish bo'lgandan keyin u chinida bu odam u gapni gapiradi. Ertaga kunda azobi qattiqligi ma'lum. Payg'ambarimiz alayhissalom Fatima onamizga aytdilar: "Ya binti, vallazi ba'atani bil haqq nabiyan. Innaki law mitti qabla an taradi ya aliyan lam usalli alayk." Ey qizim, meni haqiqiy payg'ambar qilib yuborgan Allohga qasam bo'lsinki, agar Aliyni rozi qilmasdan avval olamdan o'tib ketganingiz deydi, men sizni janozangiz o'qigan bo'lmasdim dedilar. Payg'ambarimiz alayhissalom ha bo'pti, bitta hazil ekan, ering rozi bo'lib qolibdi-yu deb ko'ngillarini ko'tarmayaptilar. Balkim ustiga ustak yana vazifani zimmalariga qo'yib, agar sen betoba o'lib ketganingda, eringni rozi qilmaganingda janozangni o'qigan bo'lmasdim dedi. يا بنتي أما علمت أن رضا الزوج هو رضا الله وغضب الزوج هو غضب الله إيه قزم بلمسز مي إيرني رازي لي الله رازي لي إيكال لينا وإيرني غزبنا الله غزب إيكال لينا بلمسز مي ديدلر يا بنتي أيما امرأة عبادت عبادتك عبادة مريم بنت عمران ثم لم يرضى عنها زوجها لا يقبل الله تعالى منها Ey qizim, qaysi bir ayol Maryam binti Imron, ya'ni Iso alayhisalomning onalarini ibodatni qilsin. Bu ta'rif bekorga kelmaydi. Biror bir ayol Maryam onachalik ibodat qilgan emas. Shuncha ibodat qilsa ham, keyin bu xotindan eri rozi bo'lmasa, Alloh bu ayolni ibodatini qabul qilmaydi. Qilayotgan ibodatlar ikki qo'l bularni. Lekin bir afsusli joyi borki, o'zi ibodatlarini o'zi yo'q, tayinli bir ibodat yo'q bularni. Lekin bularni qilayotgan qiliqlari bir musulmonnikiga o'xshamaydi. Bu hadislardan insof bor odamlar o'zlari chiroyli xulosani chiqaradi. Ya'ni kim ekanliklari qiyomatni nima kutib turganiga o'zi javob topdi bundan. Buyog'ida yana payg'ambarimiz alayhisalotu vassallam qizlariga aytgan gaplari bor. Aziyatlarga ya binti. Afzalu a'mali nisa'i ta'atu zawji va ba'dahu laysa laha amalan afzalu min al-ghazl. Ayollarning afzal ibodatlari, ya'ni farz bo'lgan xudoni haqqidan tashqari bo'ladigan ibodatdan shariy eng afzali eriga itoat qilmoqlik. Eriga itoat qilgandan keyingi qiladigan ishi buni g'azl, ipi girish. Bu o'sha vaqtdagi gap. O'sha vaqtda ayollar uylarida o'tirib, shu junlardan jun yigirib, paxtalarni ipi girib, g'izlariga shu bir narsalarni to'qib kiyim qiladigan ish uchun shunaqangi kalava ishlarni qilardi. Payg'ambarimiz alayhisalom aytdilar: "Ya binti julusu sa'atan inda al-ghazli khayrun lahunna min ibadati sanatin wa yuktabu lahunna bi kulli taqatin sawabu shahidin." Ayollarga deydilar payg'ambarimiz alayhisalom, o'sha yigiru ishlarida bir soat o'tirmoqligi bir yil nafl ibodat qilganligidan yaxshi savob beradi. O'sha yigirgan iplarini bir kalavasiga bitta shahidni savobi beriladi. يا بنتي إن المرأة إذا غزلت حتى تكسو زوجها وصبيانها وجبت لها الجنة وعطاها الله بكل من تسربل من أسوابها مدينة في الجنة. أي قزم أزبط أيال كشي ابني يجرسة شندان كيين إيريجي بر كيم كيدرسة يوكي بالالاري كيم كيدرسة بو أيال جنة واجب. Alloh subhanahu va taolo har kiygan kiyim uchun bu ayolga savob qilib jannatda bittadan shahar beradi dedilar. Ayollar ham demak
savob kerak bo'lsa nima qilishlari kerak ekan? Erlariga uyda yordam berishlari kerak ekan. U ko'chaga chiqib ishlatmas, uyda yordam berishlari kerak ekan. Demak, uy ishlarini qancha bu ayollarimiz qilar ekan, o'zlariga foyda. Do'stlar, agarda siz kanalimizda mehmon bo'lsangiz, unda obuna bo'lishni unutmang va agarda siz O'zbekistonga yuk yubormoqchi bo'lsangiz va yo chegaraga kirdi-chiqdi qilmoqchi bo'lsangiz yoki vatanga qaytish niyatingiz bo'lsa, ekrandagi raqamlarga qo'ng'iroq qiling yoki bo'lmasa, rolik ostidagi saytga kirib to'liq ma'lumot oling.